Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana shunday o'zi yuradigan pritsep aravamiz tayyor bo'ldi. 2.30 ga 1.30 bu razmer. Xo'p. Yo'llari qalinlik, taglari qalinlik, reshotkalari boshqa pritseplardan bir qator ko'p. Pastdan mayda qo'zi, qo'zichoq, uloqcha shunaqa narsa tushib qolmaydi. Qalin bo'lgan. Xo'p. Yo'llari kirlari osinkovka, taglariga hech narsa qo'yilmagan, lekin bitta odam bemalol ko'rishingiz mumkin. Ko'taradi 80 kiloni. Bemalol ko'tarishga kuchi yetadi. Risolarimiz baquvvat holatda, demak, 1,5 tonna yuk olishga mo'ljallangan. Oslarimiz turba и stupitsamiz turbani ichiga kirgizilgan. To'kin stanokka uyib kirgizilgan. Baquvvat holatda strunkalar kontrgayga bo'lgan, polni 27 boltga ekalada yasalgan aravamiz ko'rishingiz mumkin. Orqa holatlari, faralari tepalarda ham bo'ladi, и pastda ham zadnlarigacha ishlaydi. Fatfarnik, turmiz, поворот, avarenka и tepalari kechasi juda ajoyib вид beradi. Mana bu holatda. Kechasi bo'lsa mana bu holatga ko'rinadi. Farqlashlaringiz uchun mana mashinaning farasi и mana fara. Nima deyapti? Xo'p. Bu pritsepimiz yon ko'rinishlari. Shu joyga bitta obuna bo'lishingiz kerak. Buni ahamiyatli tomonlaridan bittasi, buni oldi швеллер, yonlar ramalari швеллер, orqalari ham швеллер. И old tortqichlari, mana uchalasi ham швеллер bo'lgan. Oldlariga mana bunday balonchiklarni qo'yib qo'yganmiz. Elektriklar to'liq holatda ulangan. Наличие da bizda mol uchun moslashgan 2.60 ga 1.60, 2.5 ga 1.5, 2.40 ga 1.40, 2.30 ga 1.30, 2 ga 1.30 ikki xildan. И yana mana bunday рабочий pritseplarimiz ham bor. Bular alohida qo'yib qo'yganmiz. Bular narxi arzonroq. Pritseplarimiz o'ta ideal holatda tayyor. Har qanaqa razmerdan ikkita uchtadan bor. Ishlab chiqarish manzilimiz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahri, Ravon servisni ro'parasida. Forsaj servis. Mana shu yerda ishlab chiqarilyapti. Bu yoqdan Eshonshaytdan kelish, bu tomon mana mashina bozor yonginamizda. Kimga mana shunday ajoyib pritseplar kerak bo'lsa, kelib заказ berib, yoki tayyorlaridan olib kelsangiz bo'ladi. Mana pritsepimiz ajoyib pritsepimiz. Xo'p, mol uchun moslashgan. Yonlari anchagina baland, oldlar mol kallasi chiqayotgan bo'lgan. 88 044 71 74 telefon raqamiga aloqaga chiqib qolasizlar. Xo'p, Qarshi Avtopritsep kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. YouTube'da ham, Instagramda ham bormiz. Video yoqqan bo'lsa bitta like.